assalomu alaykum otamdan qolgan olma bog'ini sotib yuborganman oradan ancha payt o'tdi bu bog' meros edi rahmatli akamning ham ulushi bormi u kishi vafot etgan agar bolalari biz rozimiz merosdan davoyimiz yo'q deyishsa zimmamda de, meros yuki qolmaydimi bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah ammoba assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh meros masalasi juda judayam bir uh, shariatimizdagi dorzar vazifalardan bittasi juda yam bu ilm haqida payg'ambar alayhissalotu vassalom meros ilmini o'rganinglar chunki bu ilmning yarmidir deganlar meros ilmini avvalo biz yaxshi bilishimiz kerak keyin kimgaki meros mol meros qoladigan bo'lsa o'sha merosxo'rlarning o'rtasida qur'oni karim buyurganidek meros taqsimlanishi kerak agar merosxo'rlarni hammasiga qur'oni karim zikr qilganidek taqsimlanmaydigan bo'lsa bir kishi yoki ikki kishi o'sha meros molini yeb ketadigan bo'lsa birovning haqqini yegan kishi sifatida harom yegan bo'ladi birovning haqqiga moliga xiyonat qilgan bo'ladi bunga juda yam ehtiyot bo'lishimiz kerak agar bir otadan bog' qolgan bo'lsa yoki boshqa narsalar qolgan bo'lsa hozirgi misolda endi bog' qolgan ekan o'sha bog' meros moli hisoblanadi agar bu meros moli ikki aka ukaning o'rtasida bo'lsa yoki undan ko'proq aka uka opa singillar o'rtasida bo'lsa bu qur'oni karimga muvofiq bo'linishi kerak ke edi ammo lekin endi bu savol sohibi bu meros moli ikki kishining o'rtasida degan savolni taqdim qildilar demak akalari ham shu meros moliga haqli bo'lgan endi akalariga bu molni bermasdan aka ham vafot etib ketib qolgan bu bog' sotilgan sotilgan pul ham qur'oni karim zikr qilganidek merosxo'rlarning o'rtasida bo'linishi shart va lozim bo'ladi shuning uchun bu bog'ni sotib yuborgan kishi o'zini akasining farzandlari ya'ni jiyanlarini chaqirib mana bu bog' akam bilan mening o'rtamda meros moli edi lekin bu bog'ni sotib yubordim falon pulga sotdim ana shuning yarmi deylikki ho'p akamning haqqi edi akam vafot etib ketib qoldi mana shu haq endi sizlarning o'rtalaringda bo'linishi kerak bo'lgan haq deb ularni huzuriga mana shu bog'ni yarim pulini qo'yadi mayli yarim agar shariat yarimini o'sha akasiga deb tayin qilgan bo'lsa o'sha yarimini qo'yadida mana shu pul silarniki deydi agar jiyanlari yo'q bu pulni biz olmaymiz biz kechdik desa o'shandagina haligi bog'ni sotib yuborgan amaki u molni o'zi olishi mumkin shunda rozilik haqiqiy rozilik bo'ladi endi u pulni ham ko'rsatmasdan hech narsani to'liq bayon qilmasdan mana shu meros moli edi man sotdim shunga sizlar rozi bo'linglar desa ularning roziligi jiyanlarining roziligi haqiqiy rozilik bo'lmaydi qachon haqiqiy rozilik bo'ladi desa ularning huzuriga o'sha mol dunyo qo'yiladi to'liq ega bo'lishlik imkoniyatiga ega bo'lib turgan holatlarida yo'q biz kechdik yoki sizga hadya qildik deydigan dig bo'lsa shunda bularning haqqi soqit bo'ladi agar unday bo'lmasa to'liq soqit bo'lmaydi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh